Niderlandiya parlamenti Xitoydagi Uyg'ur musulmonlarga bo'layotgan munosabatni genotsidga tenglashtiruvchi rezolyutsiya qabul qildi. Xitoy ushbu ayblovlarni asr yolg'oni demoqda. Niderlandiya bu kabi hujjatni qabul qilgan Yevropa davlatlari ichidagi eng birinchi davlat bo'ldi. Oldinroq Kanada va AQSh Xitoy hukumatini Uyg'urlarni genotsid qilishda ayblab chiqqan edi. Reuters xabar agentligining ma'lum qilishicha, parlament tomonidan 25-fevral kuni qabul qilingan hujjat Niderlandiya hukumatiga biror bir majburiyat yuklamaydi. Xitoyda Uyg'ur osilchiligiga nisbatan genotsid sodir bo'lmoqda deyiladi hujjatda. Reutersning yozishicha, unda bunga Xitoy hukumati javobgar deb aniq yozilmagan. Xitoy hukumati yana bir bor Uyg'urlarga nisbatan genotsid uyushtirayotganini rad qildi va Niderlandiya parlamentini Xitoy ichki ishlariga aralashishda aybladi. Xitoy tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Van Wenbin Niderlandiya parlamenti qabul qilgan bayonotni keskin qoralagan. Niderlandiya parlamenti qabul qilgan hujjat faktlar va yuridik mantiqqa zid. Xitoyni ataylab qoralaydi va Xitoy ichki ishlariga qo'pol ravishda aralashadi. Xitoy uni keskin qoralaydi va qat'iy qarshi chiqadi. Faktlar Xinjiangda hech qachon genotsid bo'lmaganini ko'rsatmoqda. Bu Xitoyga qarshi radikal kuchlar tomonidan to'qib chiqarilgan asr yolg'onidir va Xitoyga qorachaplash uchun o'ng'aysiz masxarabozlikdir degan u. Faollar va BMT inson huquqlari ekspertlari Xinjiangda kamida 1 million Uyg'ur jamloqlarga qamalganini aytadi. Fevral oyining boshida Britaniyada e'lon qilingan rasmiy yuridik xulosada Xitoy hukumatining Uyg'ur xalqiga qarshi genotsid jinoyatini amalga oshirayotganini tasdiqlovchi juda ishonchli dalillar mavjudligi aytilgandi. Bular sirasiga qamoqdagi uyg'urlarga qasddan zarar yetkazish, ayollarning tug'ishi oldini olishga qaratilgan choralar, bichib qo'yish, abort va uyg'ur bolalarini ularning oilasi va jamoasidan majburan tortib olish kiradi. Shuningdek, unda ta'kidlanishicha, Xitoy prezidenti Si Szinpin insoniyatga qarshi bu jinoyatlarga shaxsan javobgarligini tasdiqlovchi ishonchli dalillar mavjud. Biz o'rganib chiqqan dalillarga tayanib shunday xulosa chiqaramiz. Xitoy hukumatining Xinjiang Uyg'ur muxtor mintaqasida yashovchi Uyg'ur xalqiga qarshi amalga oshirayotgan ishlarini insoniyatga qarshi jinoyat va genotsid deb kvalifikatsiya qilish uchun o'ta ishonchli dalillar mavjud deyiladi xulosada. Ushbu yuridik xulosa Britaniyaning qirolicha maslahatchisiga ushbu soha bo'yicha ekspertga tegishli bo'lib, u dalillarni tekshiradi va xulosa beradi. Uning xulosasi sud qaroridek yuridik maqomga ega bo'lib, yuridik jihatdan ish qo'zg'ash uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Ushbu hujjat e'lon qilingandan biroz o'tib, 22-fevral kuni Kanada parlamenti Xitoyning Uyg'urlarga munosabatini genotsid deb e'lon qildi. Yanvar oyida o'z vakolatini topshirayotgan Tramp ma'muriyati Xitoyni Uyg'urlarga nisbatan genotsid sodir qilganlikda ayblagan va buni AQShning prezidenti Joe Biden boshchiligidagi yangi ma'muriyat ham ma'qullagandi. BBC qo'lga kiritgan ma'lumotlarga ko'ra, Xitoyning Uyg'urlar uchun tashkil qilingan qayta tarbiyalash lageridagi ayollar tizimli tarzda jinsiy zo'rlanib, tahqirlanib, qiynoqqa tutib kelinadi.